559 hadis an Abi Sa'id al-Khudri qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam inna Allah azza wa jalla zadakum salatan ila salatikum hiya khairul lakum min khumurin na'am ala wa hiya raq'atan qabla salatil fajr. Abu Sa'id al-Khudri xabar etdi, Allohning elchisi sallallohu alayhi va sallam aytgan, shundoqda Alloh sizga 2 rakat namoz ustadi deydi. Sizning namozingizga tag'in namoz ustadi. Ham bu namoz siz qizil diyani sotib olganga qaraganda sizga xayrli. Qizil diya ol ilki vaqtda bugungi kunda bizning qizil birer eng qiymatli mashinaga teng. Chunki qizil diya eng qiymatli diya bo'ladi. Peygamberimizning vaqtida sallallohu alayhi vasallam. Shunga ko'ra Peygamberimiz aytadi, sizga Alloh namoz istadi deydi. Ham bu namoz shu qizil diyani sotib olganga qarab xayrliroq sizning uchun deydi. Ham bu namoz bu fajr namozi oldindan o'qigan 2 rakat deydi. Ya'ni bunda ertangi namozning fajr namozining 2 rakat sunnati turnasi bor. 2 rakat sunnati turnasi bor. Shulay Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam boshqa hadisda aytdi, ertangi namozning 2 rakati, ya'ni shu 2 sunnati, 2 rakat sunnati butun jihon ham ondagi barliq ibrlardan da yaxshiroq. Ya'ni butun alam jihon ham onda bo'lgan barliq narsadan da yaxshiroqdir. Shunga ko'ra ertangi namozning oldindan 2 rakat sunnatni o'qiganda shu hadislarni esga tushirasiz. Shu hadislarni esga tushirib ham bu namozning nindi xayrli namoz ekanini ko'z oldida tutug'iz. Allohu a'lam.